Matoyimizni ikkiga buklab olib, juplangan tarafidan bichishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib bo'yini olamiz. Bo'y bizda kalta fasonga 90 edi. Hamisha bo'yiga 5 cm chok baho qo'shaman. 95 ta olamiz. 95 ta tekis qilib tutashtirib chizib olamiz. Mana shu chizgan chizig'imizga chiqargan andazamizni qo'yib, belini hosil qilib olamiz. Bu kichik razmerdagi andozada kichik razmerdagi ko'ylagimizni bichyapman. Buni tayyori andozamiz 35 ga tayyor edi. 35 ta ikki tarafdan belgilab, bu yerga ham korobka hosil qilib olamiz. Shu bel chizig'imizga endi oldimizdagi ziborkalarning hisobini 12 dan 15 cm gacha ziborka hisobida o'tib olamiz. 12 ga 15 mijozingizni xohishidan ham kelib chiqib o'tsangiz bo'ladi. 12 ga 15 o'tamiz. 12 o'tib, shu 12 o'tgan joyimizga andozamizni qo'yib bichishni boshlaymiz. Andozamizni mel yordamida matoga ko'chirib olamiz va qolgan qismlarini ham bir chekkadan bicha olamiz. Mana asosiy qismini andozada bichib oldik. Qolgan etak, yeng qismlari matoda o'zida oson usulda bichilaveradi. Yengimiz ziborkali bo'lganligi uchun, yengini ziborkasi uchun eng kamida 12-15 mijozingizni xohishdan kelib chiqib 20 gacha qilsangiz bo'laveradi. Yengni ham andoza bo'ylab biroz qiyalatib bichib olamiz. 12-13 cm chiqib oldim. 12-13 chiqqan joyimizga tekis chiziq tortib olamiz. Bu bizda yelkani chiqarib olish uchun kerak bo'ladi. Yelka qiyaligimiz uchun chekkadan 12-11 cm tushib to'g'ri chiziq tortib olamiz. Yelka qiyaligi uchun 10 cm dan 12 gacha tushsangiz bo'laveradi. Ko'p hollarda 10-12 ga tushaman. Yengda kengligimizga esa 25 cm tushdim. Endi esa ikkinchi andozamizni olib, belimizni chok baholari ichida edi. Bel chizig'imizni belgilab olamiz. Belgilagan chizig'imizga katta razmerlarga 7-8 cm tushamiz. Bunga 4-5 cm tushsak, kichik razmerlarga yetadi. 4-5 cm pastga tushib, shuni qiyalatib chizib olamiz. Yengimizni 25 tushgan joyimizni esa shu 4 tushgan nuqtamiz bilan kesishtirib, tutashtirib chizib olamiz. Endi esa etak kengligimizni topib olib, etagi bilan bel chizig'imizni tutashtirib qo'yamiz. Etagida eng kamida 60, 55, 55 gacha torib qoladi. Noziklarga bo'laveradi. 55, 60, 65 gacha olsanglar bo'laveradi. Men 65 oldim. Bel chizig'imiz bilan shu etak kengligida tutashtirib qo'yamiz. Deyarli ko'ylagimiz tayyor. Yonboshga tushgan 4 cm chizig'imiz bilan ketgan burchak chizig'ini lineyka yordamida to'g'ri chiziq tortib birlashtirib qo'yamiz. Har qanday qiyin ko'ringan fasonlarni o'z ustingizda ishlab, o'zini aniq formulalari, texnikalarini qo'llab bichsangiz juda ham oson. Sahifalarimga obuna bo'lib qo'yib, meni kuzatishda davom eting. Bilimlarimni siz bilan bo'lishib boraman inshaalloh. Yengdi mana shu qismini ko'pchilik shunday qoldirib qo'yadi, tekis holatda. Aslida bu osilib qolishiga sabab bo'ladi. Ichkariga 3-4 cm kirib, biroz qiyalatib, oysimon qilib o'yib olib tashlasak, kiyganimizda juda chiroyli yotib beradi, osilib qolmasdan. Endi esa mana shu yonbosh qismimizdan ham tepa tarafiga 1-1,5 cm chiqib, oysimon qilib, qiyalatib olib tashlasak, bu qismimiz ham kiyganda yengimiz osilmasdan chiroyli yotib beradi. Etak qismimizga pastdan tepaga qaratib 7-8 cm chiqib olamiz. Bir yo'l oysimon qilib, bichib, qiyib ketsak, razmer olinmasdan, deyarli hamma yeridan razmer olinmaydi. Shu etagini tekizlashga oluvdi. Bir yo'l etagini ham qiyib ketsak, bir o'tirishda bitkizib yuboramiz. Bu fason ko'rinishidan qiyin ko'ringani bilan juda ham oson. Bitta bichib, bitta tika olasiz. Yeng qismimizni pastki tarafidan ichkariga 2-3 cm qiyalatib olib tashlaymiz. Bu tarafi ham kiyganda osilib qolmasligi uchun. Kaketka qismiga однотонный mato aralashtirib tiksangiz ham yana ham ochilib, fasonimiz chiroyli chiqadi. Mijozlaringiz bilan kelishib, xoling однотонный, xoling o'zi bilan bir xil qilib qilsangiz ham bo'laveradi. O'zim ham однотонный aralashtirib qildim, bu juda ham ochib berdi. Mana qizlar, aziz opalarim, singillarim, ko'rib turganinglardek bu fason bichilishi juda ham oson, tikilishi undan ham oson. Duolaringizda meni ham eslab qo'ying. Kelasi videolarda ko'rishguncha Allohga omonatsiz.
tikilishni ham montaj qilib joylashga harakat qilaman.